Oysi janonimning ko'ylagi. Ana, nimalarim keldi? Nima keldi? Arkasidan choy tasha, nimalarim keldi? Nimalar? Ay yo'q, qiz bilan o'g'il ana bir-biriga beradi-ku nimasini. Xudolar. Xudolar, ha, xudolarim keldi. Ha. Yaxshi keldingizmi xudo? Zo'rmisizlar? Rahmat, rahmat, xudo yaxshi. Bu mani nimalarim? Ana bu mana kichkina nimam. Bunisi o'rtanchasi, bu asrandi nimam. Ay, bir afandi odam ekaningizda xudo. Ha, hazil uzul yig'ishtiring. Maqsadi o'ting, maqsadi. Ha, endi xudojon, to'y ham mana bir hafta qoldi. Shu to'yga ketayotgan narsalarni siz aytib o'tirsangiz, biza yozib olishga kelardik. Ha, bo'lmasa yozing. 5 kilo nima? Ha? Nima? Nima aytu? Qaynoq suv ichiga tashlanadi-ku. Ko'k choy. Ha, ko'k choy, ana bu ko'k choy yozing, ha. Keyin oti ana buncha nimasidan? To'yda o'tir nimasini kim yeydi? Nimasi edi? Nimasi? Ey. Osh ustiga qo'yiladi-ku. Qazida. Ha, Qazi, ha, ana shu. A, qazi ekan, qazi. Ana shuncha. Yozing. Keyingisini yozing. To'yda har bitta ayola bittadan nima? A, uncha ayola nimani qayerdan topamiz, xudo? Nima aytu? Bor ket, tur, turga qan. Nima aytu? Bo'sha bog'lanadi. Ro'mol. Ro'mol, ha, ro'mol yozing. Ha, ro'molmi? Siz o'zi to'g'ri gapiryapsiz. Lekin men xayolim buzuqmi? Har bitta nimangizda shu kulaveradi odam. Yozing, yozing. Endi xudo asosiysiga o'tsak. Endi qizimni 20 yil onasi nima berib katta qilgan? Nima berib? Sut berib. Ha, ha, to'g'ri gapirdi. Ana shu sut berib katta qilgan. Shuning uchun qalin puliga pul so'ramayman. Bitta menga qap-qara katta nima bo'lsa, men xursand bo'laydim-da sizdan. Xudojon, mandaligi qarasi bor, lekin siz o'ylaganda katta emas. Nima aytdi? Nima xayoling buzuqmi sani? Mana ruli bor-ku, nima aytdi ruli? Jentra. Ha, qara jentra bo'lsa men xursand. Jentra? Bo'lmasa sizlar rostdan ham bitta katta qara nima? O'rtoq, Zokir organizavat qil. O'rtoq! Ha. Nima gap? Nima gap? Nima keldinglar? O'rtoq seni ko'rishga keldi. Ha, qarang, hozir dadam ko'rsalar, hammang o'ldiradi. Davay, hammang qayt. Ha, o'rtoq, o'yin atmosferasi boshqacha ekan-u, bitta-bitta istoriya olaylik, ketamiz. E, o'ylasanlar hozir dadam ko'rsalar. O'rtoq, ilonlar vodiysi huvlab qoldi-de. Kim bu? O'rtoq, e'tibor berma, novichok. Kim bular bacham? Bular jo'rlarim, ilonlar vodiysidan keyin. Ilonlar vodiysi? Hamsoya? Tez uyima keling, uyim kuchuk xona bo'ldi. Tez keling. Nimaga chaqirdingiz, tinchlikmi? Unga qarang, kuchuk, kuchuk bosib, kuchuk. Qanday qutulamiz bulardan? Kuchuk otar nima beryapsiz? Jillimi siz hozir kuchuk otib bo'lmaydi-ku. Ketmayganmi bular, so'raqan? Tez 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 tez. Yaqinla endi qachon anaqa ilonlar vodiysiga razворот. O'rtoq, bizda razворот yo'q, только период. Dada, amaki bular olib ketmay ekan, bir ikki oy qolmoqchi ekan shu yerda. Bitta yo'li bor. Qanday yo'l? Uyingizda kalbasa bormi? O, ancha ish qilib ish beradimi bu? Javob. Bola, abi. Rahmat amaqi. Nima bu yedimi? Berdim, ama yeyapti, yeyapti hozir 2 minutda. Rahmat, at dushi, maza qildik. Salla kalbasadan dorini ayirib yeyisha qanday kallang ishlar? Ye, amaki, shurukda kuchuk kalla narsa qanday bizlar kallamiz ishlamaydi. Jon, ana, Ana. Yemi? Yemi. qani. Oyog'i granatasi ketdi. Dadajon, hozir siz bilan bitta o'yin o'ynaymiz. Stol ustida ikkita stakan bor. Bittasida suv, bittasida zahar. Suv ichsangiz ko'proq yashaysiz, zahar ichsangiz nasmiyat o'lasiz. Qaysi birini tanlaysiz? Stakan bitta-ku. Suv maniki bo'ldi. Boshqa variantim yo'qmi? Bor albatta. Samasolda bosib o'tib ketaman, tirik qolsangiz baxtliz. Tinchlikmi sen nima bo'ldi? Hamsoya kuyov mani o'ldirmoqchi. Nimaga o'ldiradi? Niyatini bilib qoldim. Uy joylarimni olmoqchi mani o'ldirib. Vasiyat sizga qoldirmoqchiman. Menga biron nima bo'lib qolsa, uy joylarim, mashinalarim sizniki. Jonajon qo'shnimsiz. Rostdan. Sizga qoldiraman. O'z yoshligida buvrang shamollagan. Bitta yaxtak suv bersangiz shamollab o'yladi. Bering tamom. Tushunmadim, siz nimaga mana shunaqa tushyapsiz? Hey, o'zim просто sizga yordam berasim keldi. Yomon ko'raman-da mana bu. Qaynotang. Bo'ldi, qaynotam hamsiyasi. Ay, Qo'ynimda ilon saqlab yurgan ekanim. Dadajon, men keldim. Ye, qizim o'qishdan keldi-ku. O'qishlaring yaxshimi qizim? Nima yangiliklar? Ovqat choy? Endi siz qizingiz bilan faxrlanib yurasiz. Magistraturani qizil diplomga bitirdim. PhD o'qiladim, dadajon, bilasizmi qanaqa mavzuda? Bu hayotga ayollarga erkaklar nima uchun kerak degan mavzusida. Erkaklar nima kerak? Ayollar o'zi uchun yashasin, o'zini sevsin. Nima, erkakni qulligini qilib umrini o'tkazadimi? Siz tushunmayapsiz, dadajon. Hozir zamon o'zgargan. Ayollar ishlaydi, pul topadi. Nima kerak erkak? Umuman kerak emas erkak zoti. Tushundingizmi, dadajon? Siz meni har doim qo'llab-quvvatlagansiz. Bu fikrimni ham qo'llab-quvvatlaysiz. Demak, man ham kerak emasman desang, ha, bacham? Dadajon, man dada kerak emas demayapman. Erkak nima uchun kerak deyapman. Erkak umuman kerak emas. Umuman kerak emas. Mani erim Alfons. Man esa haliyam qaynonam bilan yashayman, даже oyligimni ham beramanda. Alfons, qaynonam bilan turaman. Qullik davra yashayapsizlarmi? Ajrashinglar. Agar mani kursimni sotib olsanglar, yigit bolaga tegib ketasizlar. Biznes ledi bo'lasizlar. Biz ayollar birlashishimiz kerak. Mana siz necha yil eringiz bilan yashadingiz? 30 yil yashadingiz eringiz bilan. Nima ko'rdingiz? 30 yil xizmatini qilib, mana havoga uchirmordingiz. Nima ko'rdingiz eringizga xizmat qilib? Bundan keyin erkaklar bizning hayotimizga umuman kerak emas. Erkaksiz ham baxtli yashaymiz. Onangga shu kecha mahallaga bo'mbacham deymanda. To'xta. Mollar suv berdingmi? Avval suv berdim. Nima suv ichyapti bu? Demak, suv bermagansan. Suv tutdim man, dada. Siz ish etmang, haymi, bacham? O'tiring, telefon o'ynang, dada ish etsin, haymi? O'ynayotganim yo'q, dada, muzika eshityapman man. To'rtta satilda suv keltirib qo'ydim yoniga. Bu sani etda ham ichishingga yetadi, tushundingmi? Agar dadam yonida suv ichsang, man seni urib o'ldiraman mo. Mollar suv berding? Ha, to'rtta satilni ham to'ldirib oldiga qo'ydim. Ertagacha yetadi u suv ichishga. Satillarda suv yo'q-ku. Hozir to'ldirib qo'yamdim, 10 minutdan bo'lmadi. Bor, yana suv olib ketaman. Man dada bilmayman, lekin ko'rdingiz, to'rt satil suv qo'yamdim oldiga, ichdi hammasini. Mana. Unda kayfi ichyapti dada. Man bilmayman, lekin dada hozir uni Yo'q, ber aka, Ha, ber aka. Man ishlatsa- Ha, ber aka. Hozir siz bilan relaks massaj qilamiz. Tayyormisiz? Aka, bu oyoq gapirmay turibdi-ku. Qalay, qaynota, oyoqlaringiz ozgina bo'lsa ham bo'shashdimi? O bo'shashku mayli, ishlamay turibdi bu. Ibi. Keling, yana bitta zo'ri bor, o'shani qilamiz. Yo'q, yo'q, kerak emas, ey, qo'yla, kerak emas. Qo'y, kerak emas. Qo'y. Yo'q, bu ketdi-ku bu. Qalay, qaynota? O ketdi bu. Yengilmi? Ha. Oxirgisi bor, последний si. Kulminatsiya Rahmat, rahmat. Yo'q, yo'q. Yo'q, uni ko'rsatasanmi? Uni ko'rsat. Yo'q, yo'q, kerak emas. Iltimos, kerak emas. Qaynota, zo'r bo'ladi, ishoning. Zo'r bo'ladi. Iltimos. Qo'y, qani? Yo'q, yo'q. Ha, bo'yin pashmina ketdi. Kiyov bo'lsa shunday bo'lsin. Qaynotani massajcha qilib o'tiribdi. O, qaynotam amsiyasi, kelin qani, o'zi sizni kutib o'tirgandim. Belchilaringiz bir relaks massajlar qilib bering, keling. Как раз da 40 yildan men massaj olmagandim. Belim ana sherisida tuzib bor. Bitta massaj qiling. Yo'qda. Ey, qo'lingizdan kelmas. Buni faqat teshig'i salliy ekan, a? Amsiyani kuyovi. A, ko'zi egri qilding-ku. Oh. Qarang, keling, oxirgisi. Yo'q. Oxirgisi. Ha, Qani? kerak emas. Amsiya. Nimaga aytmadingiz? Aytdim, eshitmadingiz-ku. Balandroq aytish kerakdi.